Stampa futbol oynasa ham shu odam yig'om yaptı deb hozir. Biz o'shani yig'omiz. Bitta narsani bilinglar, bugun kimdir, nimadir gapini eslamayotgan bo'lsa, boshqa qo'yotgan bo'lsa, jo'rgitsa qilmalaring. Hamma million so'mda. Tepada tursanmi, dostoyni turishing kerak. Dostoyni turishing kerak. Ichlaringda xotirjamlik bo'lsin, shu men parvot qilib qo'ymayman deydiganlar. No, men bet yonish kerak. Tushunasizlar? Bugün her bittemize milyonuz. Her bittemize. O orası da çık veredigen rekvizitör inem. Masofka da çık veredigen inem. Her bittin şu kemenlerini bitti böyle güzel. Hozir alo o'zimizdan jinni sang'iga solib, charchaganimizdan zalga ham ko'rsatib, boshqa qilib o'ynasak ham 2 soat o'ynaymiz. Realni hozir chiqib yortishsak ham 2 soat o'ynaymiz. Undan ko'p emas, kam emas. Xuddi shu mehnat ketadi. Chuma. O'rniga nima bo'ldi? Kelgan sardorlikni o'chadi. Repetitsiya hozir qaytsa. Narsam olaymiz shu. Chiqib bugun hammalar, har bittalar, eng kichkinadan tortib eng kattagacha mana shu sahnada bugun o'ligimizga tashakkur aytishimiz kerak. Maksimalni uyga borib uxlayotgan paytingda shu bu o'zingga o'zing aytib bera olgan. Men bugun qo'limdan kelgan hamma narsani qildim degan. Men Mambet olib qochdim degan narsa. Bugun har bitta nomerimizni step by step. To есть bitta nomer o'xshadimi? Ikkinchi nomer. Общий ishga xalaqit berib qo'ymagan holda yonayotgan yurak bilan, lekin sovuq kalla bilan. To есть kalla yonish kerak emas. Bo'ladimi? Rani. Escucha. Nima kerak? O'tgan kunga nisbatan kechaksi tashlab bo'ldimi? Mashinaqa Real Madrid ikkinchi taymda zo'r o'ynadi. Assalomu alaykum. Har qo'yimiz. Alloh hammamiz ham fayzidan bersin. Amin. Alloh. Davay. Nash yoqilgandan keyin boshlanadi-mi?
ara kep kolile kep kolile mene sabzı bor, hokmiyeten arzım bor, boynum tola karzım bor. Ey altın alma dua nok. Banan ananas hammasdan bor, kep kolile. Kızların nazı bor, erkeklerin kazı bor. Ora olma sen sırası yip koresan mı kazı? Moşinanın diskası Marv'da rediskas, gelin la! Ekep kalıyla koyu iki pellesige, o mesele ilk koç kore kellesige. Arabay bay, bay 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 bay, arabay. Ey araba ne dami çıktı, bugünkü pazarı nime getirmezesi yo. Arabay bay, bay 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 bay, arabay bay. Maruf can, ha. Bu magazinleriz açılıyor açtı. İha, magazin pazar bugündeki açık duradı da. Ma o magazin etmedim. Kaysın aittiz. Bir gün oğru çoğurup gidedi, kim bilesen kaysiligini? Ey, ben bir narsaga hayron ben de. Ha. Ben uzun milli üniversiteyi bitirgen ben. Onlay malumatlı bulup durup sabzavot satıp oturman, borku. Ya, bu ya mayla, ben Singapur üskünü bitirip bana zelen satıp oturman. Aman çarptada Rojin İnstitutu geldim, ben arabayı tarifiyorum ben de. Bitti siz o zil sağ hezdek etsiz de. Dikkat elon. Bozor ma'muriyati xabar beradi. 2 yoshli emizikli bola topib olindi. Onasini yo'qotib qo'yibdi. Onasini top beraylik onasini emsin. Ma'ruf, bu senga yig'ib bergan pulimizdan nima qilding? Ha, ha. O'sha pullarning hammasini oldim-da. Zelen oldim-da Rossiyaga eksport qildim. Ana endi meni bemalol Ma'ruf Zelenskiy desalaringiz bo'ladi. Hamma pullarimni Rossiyaga tiqdim. Shuncha pulni Putinga tiqdingmi? Yo'q, Rossiyaga tiqdim. Hoy, menga qaraylik. Xo'jayinlar pul berib yubordi menga. O'zing chiroyli bozorlik qilib berib, men ishonib sizlarning qatoringizga keldim. Muxlobga qilmasdan chiroyli narsalardan beringlar, xo'pmi? Bo'ldi, xo'p. Qovoq bering menga. Qovoq so'b bering. Mana bo'ladimi? Boshqa qovoq bo'ladimi? Paketga so'b bering qovoqni. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Mana. Onu! Nech kilo? Bu meni mi? Keling, keling. Sizda ani pomidor bor ekan. Nech pul pomidorlaringiz? 60 ming. Ha, undan ko'ra go'sht olsam bo'ladi 60 mingga. Boring bo'lmasa go'shtni ochib qilib yeng. Meva bormi? Meva bormi deming. Ha. Mevez bormi deng. Voy, nima bo'ladi? Lutche bormi? Ye. Bu meva cheva, jenskiy adil yo'qdi. Men lutche shopda olaman. Qanaqa bo'ladi u? Anu jun shopda olib oladi-ku. Ha. O'shani junsizi. Ha, menda junli shopda olib bor. Shuni deplatsiya qilib bersam bo'lmaydimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Anu tilingiz bormi? Bor. Sal kaltaroq, lekin amalasi bo'ladi. Mayli. Biqindan beri qoling. Biqindan? Uy. Yana bittami? Yo, yo. Lahmdan beri qoli 5 kilo. Mana 5 kilo lahm. Qochib turing 5 kilomi? Aha. Ta. Yo, qanaqasi bo'ldi 5 kilo? Nimani o'lchayapsiz? Men 100 kiloman-da, shunda normal bo'lib ketadi. Men oling. Tuchni qarang. Ey odamlarga ham hayronsan. Junli shoptoli, junsi shoptoli deydi. Ana kuni bittasi kelib nima deydi? Ha. Mevalaringiz qatta o'sgan deydi. A meva daraxtda o'sadi-ku, mehribonlik uyda o'smaydi-yu. Ha, to'g'ri. Voy, menga nima deydi degan? Kartoshka sizdanmi deydi? Yo'q, qo'shdim-da dedim. Ya'ni kuni bunda bittasini bozorga olib chiqib berdim-da. Xo'sh, puliga kelganda ozgina tushing deydi. O'z aravakash bo'lsam, bundan ortiq yana qanaqa tushim mumkin? Mayli, bittasi kelib pomidorisi ezilganmi deydi. Yo, siqilgan ishi yurishmayapti dedi. Diqqat e'lon. Bozor hududida sotuvchilar va xaridorlar, bir-biringizga xushmuomalada bo'ling. Bir-biringizni haqoratlamang. Nima deydi? Ba'zi bir nidagonlar uchun qaytaraman. Bir-biringizga xushmuomalada bo'ling.
Hangiga? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, keling. Oshga sabzi bormi? Yo'q, pyurega bor edi. Kashaga bor edi. Ha, mana sabzi, ol xoliga ovqatingni solmaysanmi? Uydagilar yemini oshga deb jo'natishdi-da. Yo, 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 oshga yo'q edi, uzrim. Yo'q deng. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yusufski pomidor bormi? Yo'q, Marufski bor. Sal g'alatiroq emasmisizlar, nima bunaqasizlar? To'xtang, mana suzma borasiz. Suzma? Xo'p, qurtingiz bormi? Nima qildim sizga hozir? Shu suzmadan tayyorlangan qurtingiz bormi? Ha, doktorga olib tashlaganman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mevalaringiz olinavlimi? Yo, o'rta maxsus. Ba'zilari maktabni zo'rg'a bitirgan, bilmadim taqdir. Voy, bo'ldi, tushunarli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sening nima kamchiligingiz bor? Azgina dumbadan berib yuboring, ha? Yo, lahimdanmi? Go'sht bering. Xo'p. Aybini aytib sotsangiz, mana shu go'shtlaringizdan olaman. Aniq olasizmi? Aniq olaman. Bo'ldi, etib sotaman. Bu molli go'shti. Bu 80 ming. Bu eshini go'shti. Bu ham 80 ming. Ne 80 ming? Eshini go'sht pastroq yurish kerak emasmi? Ya, qizuvmisiz? Buni arzon qilib qo'ysam, eshiligi bilinib qoladi-yu. Bu mol bilan bir xil uringda bo'lish kerak. Aka, mana shu go'shtni olib borib, o'zingiz oilangizga yedirgan bo'larmidingiz? Yo'q, yedirgan bo'lmasdim. Unda ne manga sotib olasiz? E, sen meni oylamasan-ku? E, qassob ekansiz. Qatroma bular? Xatiya bir qizil kartochka bering. Bor mana, chiqib keting. Diqqat, e'lon. Bozor hududiga kiraverishda mashinalarni alg'ov-dalg'ov qilib qo'yganlar. Oq Spark 117 DAV. Mashinangizni chetga oling. Nimasi bu? 2106 Jiguli ko'k rangli. Bu senga ammangni uyi emas. Ol mashinangni chetga. Tegishli joyga qo'y. Qora Malibu 3.7 UZB. Bozoringizni bersin. Soat 11 bo'ldi. Bundan normalni xaridor kelgani yo'q. Sal o'zan mahsulot o'zan reklama qilmaymizmi? Qana qilib? Savol bermani meni menga. Aravani qayerdan olgansiz? Arava e'lonuzda? Eskisini qayerda sotgansiz? E, arava e'lonuzdan? Shunaqa aravani qayerdan olsa bo'ladi? Arava e'lonuzda! Tabiiy toza mahsulotlardan tayyorlangan Al Xatoya. Juda ham katta Xatoya. Ey! Ya, senda ham paket bormi? Ha? Senda qanaqasi? Oqi. Menda esa qorasi. Menga paketlar juda ham yoqadi, chunki ular salyutlarga o'xshaydi. Sizni uyqusizlik bezovta qilyaptimi? Siz kechalari uxlay olmayapsizmi? Siz tez-tez qatnayapsizmi? Bu mi ketyaptimi? Prosta mol go'shti. Guanjo klinikalardan so'rang. Bo'ldi, yig'ishtiray. Bunaqa reklama bilan-chi hech kim chaqira olmaymiz. Reklama uchun bitta katta monitor kerak. Monitorda qo'yish kerak reklamalarni. Monitor umuman bo'lmaydi. Nima? Monitorda nima bo'yotganini bilib olsammi o'zi? Xo'sh. Eshit. Xorazmda joyi monitor bor pakka-pak. Xorazmda joyi monitor bor pakka-pak. Odamlarni qaratar kunduz kuni pakka-pak. Odamlarni qaratar kunduz kuni pakka-pak. Pakka-pak, pakka-pak. Monitorda pakka-pak. Pakka-pak, pakka-pak. Tarqab ketdi pakka-pak. Qani millionerlar, assalomu alaykum. Barcha-barchangizni xalqlar do'stligida qisqa tanaffusdan so'ng yana ko'rib turganimizdan benihoya mamnunmiz va biz umid qilamiz, bugungi konsert dasturidan olinadigan energetika sizga ko'p vaqt davomida asqotadi.
Ertangi kunda yangicha kuch g'ayrat va shijoat bilan boshlashingizda davlatimiz ravnaqi va rivojiga o'z hissangizni qo'shishda eng yaqin yordamchi va ko'makdoshga aylanadi. Bugungi konsert dasturida million jamoasi o'z odatiga, an'analariga xilof ish tutmoqchi emas. Tomoshamizning ilk daqiqalardan to so'nggi lahzalargacha kayfiyatingiz maksimal darajaga ko'tarilishi uchun jamoamiz a'zolari mana shu sahnada bor kuch-quvvatlarini qoldirishlariga ishonchingiz komil bo'lsin. Demak, o'z o'rindig'ingizga mustahkam joylashib olishga ulgurgan bo'lsangiz, biz bugungi dastur hisobidan dastlabki qisqa sahna ko'rinishlarini e'tiboringizga havola etishga kirishamiz. O'zbekistonda 2005-yildan o'lim jazosi bekor qilingan. Shubhasiz inson huquqlarini ta'minlashda fundamental qadamlardan biri. Endi yaxshi bilasiz, kulgu ustalarining tasavvurida chegara bo'lmaydi. Oliy jazoga, o'lim jazosiga mahkum etilgan 4 nafar mahbusda jazoni ijro etish uchun tasavvur qiling, hazilkash jallod tayinlansa. Xo'sh, kimsan? Men blogerman. Ha, sen 1 yilda 3ta giveaway qilgani uchun otishga hukm qilinding. Men qanaqa o'ldim, dalilini aytib qo'yinglar. Zo'r o'lding da. Keyingisi. Sen kimsan? Men deputatman. Ay, eshitmaymiz mi? Buni shuncha eshitganimiz yetadi. Tak, keyingisi. Keyingisi. Men hozirgi yoshlarga hayron qolaman. Odob nimaligini bilmaydi. Peshonamga avtomatni tirab turibdi-ya, nima ya bu? Qo'liga mikrofon bersang, 4ta qo'shiqni eplab ayta olmaydi. Ovoz bo'lsa miya yo'q, miya bo'lsa yurak yo'q. Siz baraka toping. Boringizga shukr. Men ko'nglim ishlab ketdi. Men otamman, o'zi yo'q. Yaxshi yashayapsiz. Mana haqiqat. Bu kishini davrida biz qiynaldik. Chaqirsa ertalabgacha qo'shiq aytib chiqardik. Opa, bo'ldi. Uzoq yaqindan kelgan bola, o'rningizni bilib o'tiring. 4ta gapimni aytaman, ketaman. Nima bu? Nima bu maynavozchilik? Yetdi sumirni ye. Ye, jonga tegdi bular. So'nggi tilagingni aytsan ham. Iltimos, meni ozod qilinglar. Hey, madaniyat vazirini o'zi zo'rg'a ozod qildik. Sen qoluding bitta ozod bo'lmagan. Ha. Yo'q, qo'yib yuboringlar duomma. Ketavering. Ha, bor yo'qol, ko'zim ko'rinmaydi. Rahmat aka. Voy, men qolib hozir buni qo'yib yubordinglarmi? Ey, o'lmas ekan ku bu. Oy o'ladi, quyosh o'ladi, omma yulduz olmaydi. Vasiyat deganda aksariyat hollarda ko'z oldimizga o'lim to'shagida yotgan qariya odamning umri davomida yiqqan terganlarini o'z farzandlariga taqsimlab berishi keladi. Lekin afsuski, ba'zida opa-singillar, aka-ukalar hali otalari soppa-sog', ko'zi ochiqligidayoq undan qoladigan merosni talashishga tushadilar. Ana endi birgalikda hammamiz tasavvur qilib ko'ramiz. O'z boyligini otaxon qanday yana taqsimlashi mumkin? Ha, ota! Ha, ota! Ota! Bollarim! Ota! Baqir, nima qilasiz? Telefon chaqirmaysizmi, ota? Telefon pul yozadi. Qarz yomon narsa. Birovni omonati yomon narsa, bollarim. To'g'ri, gapiring, ota. Kunim yaqinlashgan ko'rinadi. Unaqa deme. O'shanga aytib ketay. Kichkina o'g'lim. Lappay! Menga qara. Ipoteka bankdan olingan kredit senga meros, bolam. Ha, mayli, akalarimiz bilan to'laymiz. Azmagan pul. U faqat senga meros, akalaringa boshqasi bor. To'g'ri o'g'lim. Intim bankdan olgan kredit senga meros. Au, Infim bank emasmidi? Olayotganda Infim bank edi. Berayotganda Intim bankga aylandi, bolam. Buncha qarz gapirasiz, yuragini siqib. Qaqras, siqib deganinga. To'xta. Siqib bankdan olgan kredit senga meros, bolam. Xo'p, ota, xo'p. Mo'minjon bolam. Dadashyaptaman. Bitta haqiqatim bor. Seni meni ko'chadan asrab olganman, bolam. Yo'q! Bo'lishi mumkin emas. Nahotki yoshligimizdan katta bo'lgan insonlarim menga begona. Endi mazza qilib yashayman o'zim. Otalaring bilan bevol qarzlaring to'lovlaring. Men ketdim ko'chaga. O'sha ko'chadagi qarzlar senga, bolam, meros. Dada, nimaga mana shu begonaligimni oldinroq aytmagansiz, a? Rostaram, nimaga aytmagansiz? O'zingni kalla ishlamaydimi mazga? Hamma okalaring Zokirov, san Ibrohimovsan. Ey, men o'tganimdan keyin
E ota qo'ying unaqa deme. Onalaringni duosini ollaring. Onalaringni taftini ollaring. Xo'p ota, xo'p. Onaginingni zalokda ollaring. Zalokda chiqmagan bola. Qarz qilasiz odamni. Bo'ynimizga jon qarzga bo'ldik-ku. To'xta! To'xta! To'xta. To'g'ri aytyapsanlar. Sallaga ham yozganim bor. E bo'lar ekan. Kichik o'g'lim. Bor, darhol molxonadan kalit topdi. Qara, qara, bo'l. Sandiq ham bor, bo'l uni ham. Och, ichini och, ichini. Nima, nima? Turinglar. Ota, ota. Boshqa qarzdash piskasi bor. Shahrimizda xiyobonlar ko'p, faqat ularda daraxtlar soni kam. Soya topa olmaganidan qariyalar, farzandini aylantirishga olib chiqqan oilalar, kinoga pul topa olmayotgan sevishganlar haykal tagidan o'zlariga joy qidirishmoqda. Shahlo! Marpakyo! Shahlo! Marpakyo! Bu Shahlo! Bitta! Nima bitta? Bitta pay! Yo! Bitta pay! Nima, mana bular shuncha yurasmi? Ha, bitta pay! Yo! Bitta pay! Abit opsin. Alo o'rtoq, qalaysa yaxshimisan? Bugun ko'rishmoqmizmi? Men hozir aylangan chiqdim, tuzik bilan. Sinim. Oy. Tuzikmisiz? Tuzikni olib turing, oyog'ini xulqib tashadi. Haykal gapirayaptimi? Oke, ming bor uzr kechirasiz. Oyoq ostiga itishini qilib qo'yirim. It ekansan. Ko'p ishvor shakli haykal gapirayapti. Aptekaga kirgan ba'zi erkaklar sotuvchi ayol kishi bo'lib qoladigan bo'lsa, o'zlariga kerakli dori nomini aytishda xijolat tortishadi. Xayolingiz darrov noto'g'ri joyga kelmasin. Psoriaz, prostatit yoki gemoroy kasaliga chalingan odamlar dori nomini aytishlari bilan ularning dardini aptekacha tushunishini bilishadi va noqulay ahvolga tushishadi. Ayollarda ham shunga o'xshash vaziyat. Aptekacha yosh yigit bo'lib qolmasin ish qilib. Ha, pentalgin tuyg'u. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Keling, keling, keling. Ayol kishi yo'qmi? Ayturing, olib beraman, nima kerak? Yo'q, ayol kishi kerak-da, bormi? Ey, mash sohada men 7 yil o'qiganman. Ayturing deyman men sizga. Xo'p, tushundim. Ayol kishi kerak, bo'lsa chaqirib yuboring. Obbo. Keling, keling, nima kerak ekan? Hazillashyapsizmi? Endi qiziqda, nima ekan u? Qiziq men. Ayol kishi bo'lsa chaqiring. Dilnozaxon qarab o'ring. To'g'ri. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nima kerak edi? Ha, hozir, hozir. Bor, bor. A, buni televizorda reklama qilyapti-ku. Shuni o'zimga etsa hammani ora qilmasdan olib beraman. Talibi ilm ustozi Miri Komildan so'radi. Ustoz, yangi O'zbekiston bilan eski O'zbekistonning farqi nimada? Ustoz javob berdi. Shogird. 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 Ustoz, bu savolni eshitmadi deb hisoblaydi. Hammamiz birdek yaxshi ko'radigan, lug'atimizdagi eng chiroyli so'zlar bilan qarg'aydigan, mashinasi chiqishini 9 oylab kutadigan, "Mening mashinam nima kamchilik bilan chiqarkin" deb intizor bo'ladigan avtozavod rahbari farzandlik bo'libdi. To'g'rixonada katta bayram, ammo tabriklaymiz, tabriklaymiz, papasha, papasha tabriklaymiz. O'g'illi bo'ldingiz, o'g'illi bo'ldingiz. O'g'il muborak bo'lsin, papasha. O'g'il muborak bo'lsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Abu, o'g'illi dedingiz, nimachas qani buni? Gentran maytafonchas qani?
televizorda biror hokim yoki amaldor nutq so'zlayotganda e'tibor bergan bo'lsangiz, ortida bir necha kishi qo'lida bloknot bilan turgan bo'ladi va mana shu bloknotga allanimalarni yozayotgan bo'ladi. Ana shu vaqtda hokim yordamchilari daftarga aslida nimalar yozishadi? Tak, yaxshi. Mana bu tuproqni nimaga yashilga bo'yab qo'yishdi? Yashil makon dasturi uchun bo'lsa kerak. Tak, bu yerda ko'pchilik nima qilyapti? Bu yerdachi? Hop. Stop. Ya kellar. Hey! Sen kelmiysan mı? Barım kelasizlar hozir. Berke. Nima bor ekan o'zi? Yaxshi narsa bor ekanmi? Nima bor ekan? Tak. Hozir. Mahmudga shundoq kirib. Endi shu yerda yolg'iz qo'ysalaring bo'lardi. Yozur deganingizga. Yo'q, shart emas, yozadigan narsa kerak emas. Nega deb chaqirib kirib? Buncha narsa. Hayotgancha. Esala mani orqamdan shu narsani yozib yuribsanlarmi? A? Yo'q. Shu narsani yozasanlarmi? Ha, meni tekshiraman bu yoqqa. Nosir, bu san daftaringmi? Ha? Yozgan narsalaring. Xo'p bo'ladi? Xo'p bo'ladi. Bajaramiz? Bajaramiz. Albatta. Albatta. Men shuncha gap gapirdim, sen faqat shuni yozdingmi? Albatta. Aytgan ishlarimni qildingmi? Bajaramiz. Agar qilmasang yirtaman. Xo'p bo'ladi. Yo'qol. Xo'p bo'ladi, albatta bajaramiz. İbrahimov, sana daftarın kanı. Mani daftarım uyda kop getirdi. Endi nima qilasan? Mars'da kucur olmak çiğdim. Tır yakal. Musayip kanı verin, siz nima yazdınız? Tak. A, S, A, H, F. Nima degani bu? Endi tez gapirasiz, o'shanga bosh harflarni olib qisqartirib yozib qo'yuvdim. Assalomu alaykum, hurmatli fuqarolar. Ya, M, D. Yashil makon dasturi. P, D, K, K, A, B. O'sha kuni kafeyatingiz yo'q edi, bizani so'kudingiz-da o'shanda. Yomon so'kudingizlar. Yo'q. P, D, K, K. Oddan bo'lmaysanlar dedingiz. Aha, chiroyli. A, S. Onadan so'kdimmi? Yo'q, bu yerda chiroyli gap. Obodonlashtirish, suvlashtirish, darg'azonlashtirish. A, menga P, X. Voy. Yana haqorat qildingizmi? Yo'q, yo'q. Poraxo'rlikdan himoyalanish kerak edi umuman. Unda S, X, X. Nima degani u? Salomat bo'ling, hurmatli hokim. Ha, tushunarli. Qani, Fayziyev. Ya, siz rassommisiz? Go'zal shahar chizibsiz-u. Ajoyib shahar. Bu siz o'ylayotgan shahar. Dahshat. Odamlarni chizmabsiz-a? A, siz odamlarni o'ylamayapsiz-da? Shunga chizib o'tirmadim. Zato shaharni o'ylayapsiz. Shahar. Muhim shahar. Odamlar o'zi kunni o'zi ko'rib ketaveradi-yu. To'g'rimi? Yaxshi. Tak. Ye? Bu yerda nima varro yirtilgan? Ha, o'tgan safar tumanda so'zga chiqdingiz-u. Shunaqa gapirasiz, qarz, qarz, qarz. Shunaqa gapirasiz, qarz, qarz, qarz. Hokim bo'lib gap yetib qo'ydilar dedim-da, mana varroni yetib qo'ydim. Ye. Yaxshi. Mamitda nima qop-qora varro bu? Ha, bu o'tgan majlisda gapirdingiz-u. Tanirovka hal bo'lmagan muammo. Buni yirtib tashlang. Nimaga? Bo'lmaydi. Tanirovka bolaning ruhiyatiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Ana. Qanaqasi? Bola mashinaning ichida yurganda tashqarini rang-barang ko'ra olmaydi, oq-qora ko'radi. Keyin oq-qora bilan katta bo'ladi. Keyin televizorga boradi, achki taqib olib xolagan gapini gapirishi mumkin. O'shaning uchun kerak emas, shundaymi? Bo'ldi, bo'ldi. Siz va shepli bo'lmayapti. Nima qilmanman? O'zi mana chizotgan rasmlaringiz, qaysi birini chizasiz bu rasmlarni? Endi bo'sh vaqtlardan unumli foydalanaylik deyman-da. Sizlarni hali bo'sh vaqtingizlar bormi? Ha, qaysi payt bo'shsizlar? Orqangizda yurganda biz to'liq bo'shmiz. Bo'shmiz. Bo'shsanlar. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, har bir haydovchiga qonun doirasida chora ko'rishga o'ziga o'zi so'z bergan yo'l patrul xizmat xodimi o'zi sezmagan holda eng xavfli va nozik haydovchini, xotinini to'xtatib qo'ydi. Ey, ula, ula. Oynani oching, hurmatli haydovchi. Oyna. Dvornik, o'chiring dvornikni. Oynani deyman, oynani. Bagajni yop, esar. Oynani. Bezabakka oching-da. Assalomu alaykum, dadasi. Hech qanaqa dadasi yo'q. Kapitan Fayziyev. Ha? Siz qizilda o'tib kelyapsiz. Pishxodga yo'l bermadingiz. Undan tashqari remen ham taqmagansiz. Shtrafnoyga chiqaman. Shtrafnoyga? Ha. Dadasi, siz choyxonadan ichib kelgan paytingizda remen u yoqda tursin. Remensiz kelgan paytingizda ham shtrafga tiqmaganman. Ha.
vannaga tiqqanman. Yozaman deyapmanmi, yozaman. Dadasi, agar yozmasangiz, kiyimlaringizni top-toza qilib yuvib beraman. Iltimos, siz yuvmang meni kiyimimni, iltimos. Nega? O'tgan safar yuvganingizdan keyin bitta yulduzchasi tushib qopti. 3 oydan beri leytenant bo'lib yuribman. O'zim ham mayor edim. Kiyimlaringizni hammasini olib kir mashinaga tiqdim-de. Mani karyeramni ham tiqoribsiz-de, billa. Dadasi. Yozaman dedimmi, yozaman. Men o'zim muammoimni o'zim hal qila olaman. Hal qiling qani. Kelishamiz. Ya? Siz bilanmi? Qani harakat qilingchi? Qancha? $1,000. $1,000? Qalin pulimga ham uncha pul bermagansiz. Endi o'sha vaqt $50 hammasi deyingda. Nima? Shunaqami? Yozing, kapitan Fayziyev. Qizildan o'tib kelyapman. Peshoxotga yo'l bermadim. Remen taqmaganman. Hamma aybimni o'z bo'ynimga olaman. Yozing, baribir erim to'laydi. Nima? Eringizga jabr bo'lib ketmasin, bittasini yozamiz. Yo'q, siz erimni o'ylamang. Erimni kunlik tushimi bor. O'sha kunlik tushimi o'xshamasdan, qaysidir chorrahada xunob bo'lib o'tirgandir deyman-da. Bo'lmasa yozmang. Yozaman. Odam bo'lmaysan bo'lmasa yozaman. Yo, sen tarbiyalanishing kerak emas. Yozaman. Xotin, sen remen takma. Nima qiling? O'sha remenga o'zingni os bundan keyin. Tomoshabinlarimiz orasida futbol muxlislari bormi? Navbatdagi sahna ko'rinishi jahonning 20 asrdagi eng yaxshi klubi. 14 karra Yevropa Chempionlar Ligasi g'olibi, Ispaniyaning 35 karra chempioni Madridning Real klubiga bag'ishlanadi. Kimdir menga urush e'lon qildi. O'yin boshlanibdi. To'g'ri yilga yetadi. Tushundingmi? Ma, ma'mun avval. Bo'g'irlar bekchikami? Yo'q, bu yil nima yutdilar endisa xatabi shu dastirmonni ko'rsatasan. Hozir olib kel. Ishonganingni olib kel, lub bo'yini olib kel. Oo. Ha. Qalay, Benzemaniki yoqdimi? Mashinaga esankiratib qo'yatdi. Bormi yana? Hozir. Real muxlislari bormi? Tasha. Oppa. Chalse. Tur, tur. Rodrigo. Bormi yana ki? Bormi yana? Assalomu alaykum. Hey, bu kim bu? Novoy xonadan topib oldim. Ota-onasi yo'q, yetim ekan. Qo'l oyog'i chaqqon, xizmatlaringizni qilib yurar. Taqdimot va marosimlarga smoking, ishga ko'ylak va galstuk, basseynga plavka, golfga polo. Har bir joyning kiyinish borasidagi dress kodi, ya'ni kiyim borasidagi me'yorlari mavjud, garchi unga hamma ham amal qilavermasa-da. Hozir sizga turli vaziyatlar, turfa odamlar uchun mo'ljallangan kiyimlar namoyishini taqdim etmoqchimiz. Diqqat qiling, oddiy kiyim. Bemaqsadlar kiyimi. Bomjlar kiyimi.
Sapal bo'lganlar kiyma. Bomşlar kiyma 2. Plajda asqotadigan kiyim. Pul topar kiyim. Pul topar kiyim 2. Pul berar kiyim. Yo'qolib ketgan kiyim. Yaxshi ham yo'qolib ketgan kiyim. O'nta qizni uzatgan kiyim. Bu bugungi tomoshaning bor yo'g'i boshlanishi. Biz albatta davom etamiz. Hurmat bilan Million jamoasi. Konsertimizni boshlanishi barchangizga ma'qul keldi degan umiddamiz va ana endi sizlarni barchangizni Marvel Studio'ga taklif etish arafasidamiz. Siz sevgan va kuzatib boradigan qasoskorlar filmi qahramonlari e'tiboringiz markazida ko'rinish berish arafasidalar va bu qahramonlarni gavdalantiradigan ijodkorlarni siz yaxshi tanishga ulgurdingiz degan umiddamiz. O'z muxlislar mehrini qozonishda davom etayotgan va ko'pchiligingizga yaxshi tanish bo'lib qolgan yigitlar Kosmos jamoasi. Men Ronaldo bilan birga bir tushaman. Bir kun Dirskiler bilan, bir kun Dirskiler bilan tushaman. Biz o'yinlar bilan tushamiz. Tushunmadim. Xotinaka bilan tushamiz. Biz kursdoshlar bilan tushamiz. Zajim. Agar bemor tirik qoladigan bo'lsa birga tushamiz. 20-dan 30-chi oktyabrgacha million. Siz kim bilan tushasiz? Iltimos, bizani bu safar kamroq gapiringlar yoki pulini to'lab keyin gapiringlar. Bosh homiy sizning yangi uyingiz, Masterland. Kosmos. Ebi, men o'rgimchak odamman. Men Amerikada butun New York bo'ylab uchib yurardim. Lekin O'zbekistonga kelib, bitta Nesvani uchib tushib, qolgan joylarda taksida yuribman. Semirib ketganim qaranglar. Qanaysan? Zo'rmisan? Nima ish qilyapsan? Men bo'lg'an bilan kafel terib yuribman. Ey, bu mashhur bo'lg'ang bilan odamlarni urib yursang bo'lmaydimi? Mana keldim. Bittasini bir urgandim, ustimdan yozib berdi. Haligacha sutmasiz yuribman mana. Assalomu alaykum. Muloyim bo'lib qopsiz. Siz bunday jahlingiz chiqsa birdan qatarib ketardingiz. Men u yerda jahlim chiqsa qatarib ketardim. Bu yoqqa kelib bildim. Xo'p, akajon aytganingiz qilamiz, katta bo'lib ketayekansan. Lekin zo'r narsani o'rganibsiz o'zbeklardan. Ha, o'zbeklardan men g'iybat qilishni o'rgandim. G'iybat tugab qolsa-chi? Ana shu g'iybat tugab qolsa, g'iybat tugab qoldi deb g'iybat qilar ekan bular. Hey, qayerdan kelyapsan? Urgutdan.
Nima qilyapsan Urgutga? Urgutda uchishtirgan kelyapman. Urgutliklar uchish ekanmi? Iye, hamma uchuvchilar Urgutda-ku. Sajna Urgutinga uchib yurur, tushundingmi? Sen nima qilyapsan? Man, turlarim zoya ketmasin deb tikuvsak qochib oldim. Mana bu kiyib yurgan kiyimlarning hammasi meni ipimdan tarqagan. Ipdan tarqagan. Kiyimlarni tarqatguncha. Odamlarga yordam ber. Yordam beryapman. Nima yordam beryapsan? Nesvan tomay chiqyapman. Pasta bo'laydigan nohaqliklarni tepadan kuzatib turibman. Kuzatma, yordam ber. Bu yerda tepadagilar kuzatayotgan, yordam bermayotgan. O'zing nima ish qilyapsan? Men tor ko'chalar, tor miyalar, tor kiyganlar, xullas tor narsalar bilan shug'ullanyapman. Aha. Endi meni tor deb chaqirmanglar. Bu yoqqa kelib men torman desam ha bir kengaytiraylik deydi. Kecha men Munisa Rizayevani ko'rdim. Nima qilib yuribsan desam, xalqning xizmatini qo'yibman dedi. Ke deb uyimga chaqirsam, xizmatimni qilmadi. Sen ondan ko'ra mana ko'chadagi bizdagi mintlar, mana ko'chada ichib-chayib yurganlar, mana yomon qizlarga qarshi kurasang bo'lmaymi? A, men ularga qarshi kurassam, xalq emas, uchastkoy bo'lib qolaman-ku. Tor ko'chaning tor yo'lchasi. Uzr. Alo. Da, torman, torman. Yo, boshqa tor. Anomerga qarab telefon qilinglar. Tor ekan deb qilavermanglar-ku. Ebe. Tor shu bolg'angni osiltirib yuraverasanmi? Bolg'amga til tekkizmasan. Buni sehrli kuchi bor. Yo'g'i. Shunda qotaman o'zimga qaytib keladi. Yo'g'i, bo'lishi mumkin emas. Tomoshaki. Yo'q. Asam o'ynamay. Ko'rdingmi? Yo'q. Men bilardim raqibim oldindan nima ish qilishini. Jigarimga tekkiza olmadi-yu. O'rgimchak odam o'z davrida eng zo'ri, eng zo'ri. Mana har bitta otgan to'rim pul. Fitting 100 dollar. Fitting 100 dollar. Fitting 500 dollar. Bizga muhim vazifa bor. Qanaqa? O'lmas kishi bizni qizni o'g'irlab ketgan. Biz uni qutqarishimiz kerak. Davay, davay. O'lmas kishi bo'la qolgan. O'lmas kishi bo'la qolgan. O'lmas kishi, o'lmas kishi, o'lmas kishi bo'la qolgan. Men O'zbekistonga yovuzlik tarqatgani keldim. Birinchi bo'lib qariyalarning pensiyasini vaqtida bermayman. Bu yovuzlik bularda bo'lgan. Bo'lgan. Bo'lganmi? Ha. Unaqada Toshkentdagi uchastkalarni buzib tashlayman. O'lmas kishi bu hokim bo'lmoqchimi deyman-da? U yovuzlik ham bo'lgan bularda. U ham bo'lganmi? Ha. Unaqa bo'lsa, GM kompaniyasini sotib olib, buni yoqib yuboraman. Sen aniqlik kiritva. Yomonlik qilmoqchimisan, yaxshilik qilmoqchimisan? Yomonlik qilmoqchiman. Yaxshilik qilyapsan, chuchmel. Kim bu? Bu qiz, qolganlarni bilmadim. Nimaga o'g'irlading buni? Faqat shu qiz menga mos, bu ham o'lmas, men ham o'lmas. Nimaga o'lmasi? Sen ham 8 ta tug'ib ko'r, keyin bilasan nimaga o'lmasligini. Bu qizni men qutqaraman. Men qutqaraman. Men qutqaraman. Voy, bitta qutqar, bo'lmasa keyin bu qizni doktor ham qutqara olmaydi. Unda birinchi men qutqaraman. Qochat! Kapitan Amerika dokumentlarni ko'rsat. Sizlar yana forma o'zgartirdinglarmi? Abu palkada mashinani to'xtatdinglar, endi qalqonda neudobni emasmi? Yaqinda yo'l chetida zontikda tursanglar kerak. Bu qalqonni nimalarga qodirligini bilasanmi sen? Yo'q. Dushman o'qsa, bunda o'qlarni qaytaraman. Agar qornim och qolib qolsa, bunda oshsiz yeyman. Agar yana dushman o'qsib qolsa, men osh to'g'ilib ketgan qaranglar. Kapitan Urgut, o'ting o'zim gaplashaman. O'ting. Ey, o'lmas kalkashey. Meni kal dema, O'zbekistonga kelib sochim to'kilib ketdi. Shu soch to'kilishi nimadan o'zi? Haqiqatan ham. Mana qara, havo yomon bo'ladi-ku. AB vitaminlaring kamayib ketadi, immuniteting tushib ketadi, tomirlaring kengayib, soch tolasigacha. Tushunmayapsizlar? Yo'q. Dadam kal. Immunitet, molekula deydi. Sen meni chalg'itma, bu qiz meniki. Bu qizga erishing uchun tog'lardan, bog'lardan, sahrolardan o'tib menga oltin mo'ynani olib kelishing kerak. Bu mo'yna gaplaringni boshqalarga aytasan.
Men halkman. Suyakör vardın. Ölsem gerek. Eğer ölsem, saltanatım göz kulağı bu. Çünkü kulağların işi yakışı bul yaptı ağzı. Tamam. Beni vurdum ya fakat sen münasıpsan. Beni vurdum ya saltanatım ya. Ne olmaz keşim ah bak. Sen hazır natı vuruş kıldın. Kurgan adam halk titerdi deydi. Kaşkadar yok halkı. Ötün bire. Ölmez keşi. Ozu kelle çengini ikiye bölüp koyamam. Sen sıra mı yapar? Yaşım ne için deligin bilesen mi? Ne için de yaşın? 999'da. Aa, min gekir. Düşünmedim. Minle gekir de yapma. Hamma düşündün ama genem yok ki yanında. Davay cenge. Aşı bir ama uylasanız kalkeşşey. Örgüm çek adam, beni korkutmakçı bu mağaza. Hemenini taşka eğlendirip koyamayın. İyi, taşka eğlendirirken. Tüsinle bana, tüsinle. Öpü, öpü, öpü. Buna kalmaz. Şimdi sihirliyemen, tor bolga, şimdi bir tur. Arra, karra, barra, şop şop babalarım. Şop şop babalarım. Şop şop babaların oluyor, şop da sana. Evet, ahmakla yaptım zaten. Ötmeydi hiç kanaka sihirin. Bir tasar kılmadı mı? Yok. Ana şimdi en küçülü kralımla faydalanamam. Faydalan. Kanı oğzından konin gibi lahtalattın. Nadir'in yan kralına faydalanma. Uzun kralın yok mu? Ey, şantaj keşiği yıkıldı. Gelin yaş kız. Ben sizden keşiğden kutkaramam. Aytin siz için nüme bulay. At bulup kişineyim mi? İ-a, i-a. Ya mışık bulay mı? Vuv, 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 vuv. Aytin ya kuruvaka bulamam. Vak, vak. Tanlayın, tüyümüz buladı. Tüylerinizde mazdaklı oynayınız. Hayran komeyler, Luisa bu stilde menden uğurlagan. Hey, man bildim. Ölmez keşeydi canı tuxumda. Onu tuxumunu sındırış gerek. Tipim mi ya? Töxte, töxte. Tintek mi sen? Ye. Oldu onu tuxumunu topuş gerek. Ölmez keşey tuxumun kayırdı. Ne mesela kişkafta duradı mı? Ah, hala dinlik de. Oğlum çek. Hadi, ab çıkı ben. Bana, bana. Ketip kalmadıyla ama. Bana beni canım. Habibi ya nur il ayin ya sakin hayal. Aşık da el ismin ve la gayret bibali. Umrum bir nobel uyleme gendim. Ölmez keşeğinin tuhumunu yaş görüp kolamandım. O kettiler bir kere gitme genekken. Tuhum kuvvet bir adı deyip. Ölmez keşeğ? Abi John'un ilk deyken ki bittasını padişke kılıyor bize ki. Birey mi? Ha? Buldu bitti şartım var. Bana şunu orkasını ne mi yazılgen bize şüsüle? Davay. Damat Filistin! Damas, damas, damas. Ey, endi qahramonlikni damasda qilamiz. Ey, ana qancha kuch kerasizlarni, ishini qilmaysanmi, chaqaloq chiqyapti. Bi zakat, zakat. Besh kun oldin ro'y bergan eng muhim voqealarning qaynoq tafsiloti bilan Million TV efirlarida uff boshqasiga ol informatsion dasturi.
Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Agar hali ham boshqa kanalga olmagan bo'lsangiz, efirni boshlaymiz. Shok xabar. Poytaxtimizning ipodrom bozorida o'g'il otasiga qo'l ko'tardi. Yaxshi ham qo'l ko'tardi, bo'lmasa ota o'g'lini ko'rmagan bo'lardi. Yurtimizning barcha oliy o'quv yurtlarida kirish imtihonlari o'tkazildi. 400 mingdan ziyod yoshlar respublikamizdagi 159 ta oliy ta'lim muassasasida o'tkazilgan testlarda ishtirok etishdi. Imtihonlar adolatli, haqqoniy va halol o'tkazildi. Ey xudo, shu qizni o'zing kechir. Joylardan muxbirlarimiz xabar beradi. Qanaqa muxbirlarimiz? O'zi bitta muxbirimiz bor. Mo'min. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Uzr ming bor teletomoshabinlar. Uzr ming bor, jig'ildonim qaynayapti. Demak, kezlar, bugun Beruniy metro nomidagi O'zbekiston Milliy universitetida imtihon testlari bo'lib o'tmoqda. Azizlar, mana hozir bir abituriyentimizdan intervyu olamiz. Aytingchi, keyingi yil qayerga topshirmoqchisiz? Hali shansim bor. Shunchalik o'zingizga uverenimisiz? Javob berinmasman. Masalan, o'tgan yili ham taxmin qiluvdim. O'tgan yili hammasini B qilib belgilab chiqsam, as chiqdi. Bu yil A qilib chiqdim, balki omadim kelar. Balki omadingiz kelar, balki bo'lib ketar-a. Salomat bo'ling. Ana endi sizlar keyingi abituriyentimizdan. Tinchlikmi? Tinchlikmi, nega yig'layapsiz? Yecha olmadingizmi? Yo'q, yecha olmadim. Nima bo'ldi? Bilmadim. Bir yil repetitorga borganda har kuni yechotdim. O'tgan kuni uyda o'zim yechdim. Kecha dugonalarim bilan ham yechdim. Lekin bugun nimagadir odam ko'p ekan, hayajonlandim. Yecha olmadim. Ha, yechish kerak edi-da. Endi bilasizmi nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Endi yuzdagilar erga berib yuboradi. Keyinchi. Keyin eringiz bilan yechasiz. Azizlar, intervyu maxsus Million TV uchun bo'ldi. Rahmat kattakon. Bizda mudhish kriminal xabar. Boqqa kirsam maylimi? Gullar tersam maylimi? Kelin bilan kuyovni so'yib ketishdi. Rossiya va Ukraina o'rtasidagi urush keskinlashib bormoqda. Vladimir Putin 9 mayga qadar o'zining rejasini amalga oshirishga va'da bergan bo'lsa-da, AQSh va Yevropa tomonidan qo'llab-quvvatlanayotgan Ukraina armiyasi faollikni oshirmoqda. Mash Putin o'zbekistonlik deyshada, yangi yo'ldan ekan. Jang maydonidan muxbirimiz xabar beradi. O'sha boyigi muxbirimiz bor-ku. Mo'min, yetib oldingmi Ukrainaga? Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Texnik nosozlik uchun uzr so'rayman. Samolyotga kelayotganimda qo'lim ustida uxlab qolman. Ana endi hozir biz hozir mana bu hamyurtimizdan intervyu olamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ha. Assalomu alaykum. Aytingchi, mana bu urush haqida fikringiz qanaqa? Endi urush shu adamay. Tushunmadim. Tushunmadim, hozir siz bitta urush to'xtatib qo'ydingizmi? Ha, bular mana aytganimni qiladi. Qana qilib? Mana ishonmasangiz. Kamu sigaret? Ne? Palmal. Takoy palmal parlamen des. Ne tu sigaret? Davay palmal. Mana. Hozir kush. Xarsho, da, xarsho. Tushunmadim, hozir kim bilan gaplashdingiz? Ukrainlar bilan. Siz u yoqqa ham borasiz, bu yoqqa ham borasiz. Sotib qo'ymaysizmi? O'zbekdan hech qachon sotqin chiqmagan. Tushunmizmi? O'zbek sir sotmaydi. Semichka sotadi, qurt sotadi. Cho problema. Gide Sasha. O Sanchasi. Mana, sigaretni birovga berasan, orqasidan yurasan-da keyin. Ha, yaxshimas, lekin. Valoda gide. Yuarsovali. Ha, plendami? Ha, o'zim u yoqdan olaman. Menga qarang, siz yana nima ishlar qilasiz bu yerda? Men hamma ishni qilaman bu yoqda. Taksi uraman, moshin qilaman, hamma ish qo'limdan keladi. Vaynam olyapman. Yaqinda GVM qilyapman. Qo'shiling. Gap yo'q, lekin garant qancha? Ha, endi urush bo'lyapti, kim garant beradi? To'r, menga qarang. Mana yurtimiz tinch. Undan ko'ra yurtimizda birorta ish qilganingiz yaxshi emasmi? Mana bunaqa urush davlat yurgandan ko'ra. Agar u yoqqa pul olib bormasam, u yoqda katta urush. U yoqda bu Ukraina Rossiyasi ham xotin ishonmaydi. U yoqda bilasanmi?
anakonda mask kutib o'tiribdi. Anakonda mask? Elon Musk singlisini olganman. Choy ichasiz? Albatta. Urushinglar ajdarlar. Statistik ma'lumotlarga qaraganda o'zbek ayollarining 86% periodizatsiya so'zini bir urinishda to'g'ri ayta olmas ekan. Qani bir aytib ko'ringchi. Periodizatsiya. 87% ayta olmas ekan. Efirda sport yangiliklari. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Uzr, ming bor tilimni aritishda bo'ldim. Ana endi aytlar e'tiboringizni mundoq qilib sport turiga, ya'ni tennisga qaratinglar. Azizlar, ana endi tasavvur qilib ko'ringlar, mana shu ay ay degan zvuk borki boshqa sport turida bo'lsa qanaqa bo'lardi. Boshlovchi imijini yaratishda yaqindan yordam bergani uchun O'zbekiston futbol federatsiyasiga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Biz esa dasturimizni davom ettiramiz va bizda keyingi laqonim zamichanga bermayman menga. Между прочим, men oliy toifali diktorman. Rejissor bo'lsang o'zingga, tushundingmi? Men davom ettirmayman, men ketdim. Voy. Bo'lim bor 8:30. Voy voy. Davron aka to'xting. Shuning bilan yangiliklarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Million TV'da esa Kosmos jamoasi. Marhamat. Kosmos. Lekin yomon tubil. Zo'r bo'ldi. Urush zo'r bo'ldi. Qoqdim. Yordin lekin. Nimadan bo'ldi shu urush? He, rais aytdi-ku, tabrikka chiqdi-di. Farhod do'stim, tabriklayman. Nasibing butun bo'lsin dedim, janjal bo'lib ketdi. Kelin doti nasib ekan. Sen aytmagansan-da shuni. Men prichom beraman. Qanday prichommas? Sen o'tirishingda borki, qishlog'imiz olmishini yerga qaratyapsan sen. Yuzini. Yo, 40ini men o'zim qaratganman. Bu olmishini qaratyapti. Hamma gap qo'y, Jo'rajon. Kecha to'yga aytgan qo'shiq, iltimos. Davay, davay, davay. Iltimos, iltimos, davay. Kengi bahlimoy, ota-onalar bahlimoy, betoylar bahlimoy. A a a a a. Oma oma imo a. Oma bi emi mo a oma bi onyani dul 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 a kat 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 mintine mintine adidem tonaman yulla arayma rabat bolardi kutganmi deylar tayyor misizlar assalomu alaykum qadrli omonachilar hozir masyumki keldim lekin qaysi qishloqqa tushib qolganim bilmayman biz o'sha joyni topdik Vey men, qima, biz asan topdik beraki. Qaysi qishloqdaman? Taka qishloq. Taka? Aha. Men Takaga keldim. Ey, siz yashayapsiz biz qishloqqa kelsan, narigi qishloqqa borganingda o'q qishloq nomi Buqoydi. Buqoy keldimsang o'lib ketading. O'lib ketading. Assalomu alaykum. Salom, salom. Assalomu alaykum. Tuzumisiz? Qalaysiz o'ke? Voy, qo'lni yumshoqligini. Qiz bola bilan ko'rishmaganimga mancha bo'ludi-da. Tushunmadim. Seni muchalikma bo'da kanistan ermasmi? Yo'q, men unaqda emas. Turqing sovuqda seni. Sizlar kimsizlar o'zi? Bizlar qishloqda debillari bizlar. Ko'rinib turibdi. Dembillari bo'ladi. Ha, dembillari bizlar. Ha, iyi. Sen qayerdansan? Men O'kela shahardanman. Toshkentning kindigida. Toshkentliklar bormi? Toshkentingga borib baqirasan, bolakay. Men mana shu qishloqning yuragidanman. Men jigaridanman. Men belidanman. Siz shoki? Men pastroqqa turaman. Raqam bekki. Nima raqamdi o'z? Sizlar harf deysizlar-ku.
Nima problema? Muammoni hal qilasizmi? Ha. Bu qishloqingizda narimanlik asinsami, bu kvartirami yo'qmi? Qaytardim yo'q-ku. Kvartira bor. Faqat oilaga beramiz, bolalarga bermaymiz. Pulini 3 oy oldindan to'laysizlar. Issiq suv bilan gaz pulini ham oldindan to'laysizlar. Xo'p, issiq suv bormi? Yo'q. A, gaz bormi? Yo'q. Suv qanaqa istaman? Tupoymisan, bakalashga suvdan quyoshga qo'yasan, isiydi. Faqat belingacha yetadi cho'milishga. Qolganichi? Mana biz ichida yuribmiz-ku. Sezilyapti. Mana qarasanga maslahat. Xo'p, qishloqda tayin suv o'tatganingda oka dema. Oka deganingni yisayt qo'ya, tushundingmi? Mana Toshkentga borib aka deb ko'rganman. Bo'ldi aka. Yana oka deydi. Yo'q, yo'q, aka, aka. Ber aka, ana ber aka, ana ber aka. Qishloqda yuribsanmi? Shevani bilishing kerak, tushundingmi? Bo'lyapti-da qani? Bo'ldi. Bo'lyapti. Bo'ldi. O'ldi, o'ldi. O'lsan o'l, bitta uyni ayta olmaydi. Qanaqa ish kerak? Qayerdasan deqan? Qayerdasan? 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 Yeb ayta olmaydi bu. Nima bo'lyapti deqani? Nima bo'lyapti? Ye, ye. O'zimizdan-ku. Buni tagi to'sida Qashqadaryo. Ustini bilmadim. Sen qanday kelib qoling bera? Shu syomka dedim, bolalardan ajralib qoldim. O'zi turishingdan bilinibdi bolalardan ajralganing. Bu borki, bakalashgan, marojin chukisi, salafan bu. Nimaga unaqa duos? Musir desam xafa bo'lading hozir. Siz bo'lmasam bor-u, anu, pulga o'raladigan bor-u. Nima demoqchisan? Rezin ketsam xafa bo'lasiz-da. Ye, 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 ye. Men o'sha naqd g'azab Nexia'siga mindim. G'azab oti. Otni sotib Nexia'ga men aralashmayman. Bo'ldi, bo'ldi, bos, bos. Sen men bilan tashlashaman, do'stim. Tashlashaman, shahardagi bolalar bilan tashlashishga harakat qilmanglar. Bizga har hafta bolalar bilan pul tashlashib, toqqa chiqamiz. Biz rasxod qilmaymiz, o'zi toqda yashaymiz. Bizani shaharda har qadamda fitness klub, trenajyorni zallar, har kuni trenovka. To'g'ri, har qadamda trenajyorni zal, lekin nimagadir hamma chempionlar qishloqdan, ha? Bu buncha shahar maqtadi. Bizlarni qishloqda sevishganlar Paxtazorga borib ko'rishadi. Ha, bizada Chilonzor bor, o'shani o'zi yetadi. Oho. Lekin notamoni bor. Qishloqda qiz bilan yigit uchrashishga uyaladi. Bir xil ekan. Bizada ham birinchi uyaladi. Keyin o'sha uychada ko'rishadi. Zo'r ekan. Mani tanidinglarmi o'zi? Yo'q. Tanimadinglarmi? Yo'q. A, mani Instagramda 2 millionta obunachim bor. A, meni qishloqda 2 millionta qo'yim bor. Hey, men Instagramdagi 2 million obunachim orqasidan yaxshigina daromad ko'raman. Men ham qo'ylarimning orqasidan yaxshigina daromad ko'raman. Instagramdagi axlatimni bilasizmi? Sen qo'ylarimning axlatini bilasanmi? Bilmayman. Mayizdan ol. Qani? Oqani? Sal taxir ekan. Bitta narsa aytayim. Ha. Bu mayiz emas edi. Nima edi? Instagramingning axvati edi. Anuxona qatti. Ha, Anuxonami? Shunday borasan o'ngda JM yozilgan J'ga kirasan. Jezenski, yo, hamma biladi-yu. Sizlarda shunaqa, bizada J jigitlarniki, mehmonlarniki. Hozir nima? Toshkentdan kelganim sizlarga yoqmayaptimi? Qayerdan kelsang ki, onadan kelmasang bo'ldi. Tujhe dekha to ye jana sanam. Sanam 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 o'ling uchastkaga kelyapti, qoch. Yuragimda hamon ko'klar, soylardan shoq, ovullarda yelkalar. Shuncha o'g'il bola bitta qiz bilan o'rov, nima qilyapsizlar? Na qiz bola emasmi oke? A, tembo'li qiz bola emas ekan. Ula saati ochib qolib ketdi-ku. Qayerdan kelding sen? Toshkentdan. Voy voy voy, toshkentlimisan? Ukam, rumkangda buvurgin. Oka, shapkani o'xshatdingiz-u, rumka emas, romka bo'ladi. Ke, o'xshamadi, ajoyib. O'xshamadi. Buyoqqa propiska qani? Shotga propiska kerakmi? Ye, o'tga propiska kerak, ha? Yo, Toshkentda manish formamda ham so'ragan. Kimsan sen? Dilimi. Redmi'ni bu nechisi? Qanaqa Redmi? Dilimi. Otin shunaqami seni? Bir normal ot yo'qmi? Shohoppa? Bu Salimmi? Bu Pulatmi? Dilshotman, aka. Dilshot ismim.
Endi tanıdım. Adaşlar olsun, adaşlar olsun. Yaşlı giyken de. Bu uğraşmacı böyle yapısılar bilen. Bayıttan ne yapışı attı? Yattı miyine? Horaz mı, tavuk mu? Tavuk. Horaz. Kurepse mi şehirli, poydan bilmişse ne? Tavuk tuhum tuğadı. Horaz mı mesela tuhum mu mıydı? İnkibatır tavukun tanıladı bu. siz uçaz koyu musunuz? Kurmayıpse mi, Spartak'ı ki yok amman mı? Hatta yürüp siz? Bir kere tuhahtım var mı? Deşke koyayı da götürdüm. Cinayet bu saçı. Hamma qo'ydi haydab ketgan bo'lsam kim jinoyat qila berdi? Xo'p, birorta jinoyatni fosh qilganmisiz, ochganmisiz? Yaqinda bir ikkitasi ishakni urdi. Shuni 14 sutka ayamay tiqdim. 15 sutka, aka. Yashanbi dam ol shu ke. Yana bitta ikkitasi qishloqda ishakni urib yuribdi. Agar ushlasam yomon qilaman bor-ku. Shunday. Qonunni bilasizmi? Uka, qonun daftar bekor ko'tarib yutmayman men. Yerim meni uryapti. Uryapti. Voy! Bu xotin daftarini ko'tar kelib qo'ydim. Mana buni. So'kishini qarang. Boyitdan beri so'kayotibdi. So'kayotgan bo'lsa, sen ham so'k bir-bir. So'kuraymi? Ha? Qattiq so'kaman lekin. So'k. Ahmoq. Ahmoq deyimi? Akadanma, ukadanma, shit suk. Derski, ha? Ha? Lapashang. Bir min. Lapashangni bu yoqqa murojaat qilasiz. Lapashang. Qo'shiq aytyapsiz sen bularga. Eng oxirgi gapi darmayit bular. Shunday. Qara, uni faxri yorliqda qabul qil. Ko'kran kelishini qara. Buni oyoq qaldiryapti-ku. Buni qishloq bir milliy ovqatlar olib boringlar. Mana. G'ilbindi bor, g'ilbindi. Qo'parma qayish bor. Qatiqlash. Barak. Fast food. Yaqa pasport shart emas. Pasportsiz kirasan. Yo, lavash. Gamash? Nima u? Yo, bunda yoyiladi, ustiga go'sht qo'yilib o'ralib yeyiladi. Ebi. Chaqaloq-ku. Hech bo'lmasa sendvich. Yo, men ichmayman, bu yoq ichadi. Sizlar vashi chumas ekansizlar. Men blogerman, blogerman. Masalan, mana birorta joyi reklama qilsam, yurmagan joy yurib ketadi. O, yurmagan narsa yurib ketadi? Bitta kasal qo'yim bor-da, shu reklama qilib ber, yurib ketamikan. Hamma joyga qo'y tiqish turmay, aka. Seni qo'ydan boshqa darding yo'qmi? Yaxshi ko'raman-da. Bir orzu niyatlaring yo'qmi? Orzum bor. Yangi to'n bo'lsa qo'y boqishga. Bir yaxshi orzun yo'qmi yana? Yana bor. Mana qo'ylar jinni olishga qaychi bo'lsa yangi. Ey odam, obshi bir niyating yo'qmi? Obshimi? To'n qaychi. Qaychi bilan to'n. Shunday dedi-da, Mirkam, beyaqti o'ka. O'ka, sen o'zing ashta bu mehmon bolani. Ha, nima bo'ldi? Miya berdi o'ka bu. Mehmon bola ashta ko'rmayotgan joyiga urib yozib turib qilmasdan. Vah, niye bir yapçık ya bu? Nasıl sakın? Asaplanır, damalardı. Mekhri, kere git hepsen. Çomal işge. Hiç kere var mesela ötürüyü gel. Sen bile oramızı açılırken ki anca bu gel. Benim bile işin bulmazsın. Oranı açsan yok, çündün mü? Sen bile yapmışsın, birim iki bulmadı. Doğru, bir iki buldu yu. Atak. Birim iki bulmadı, yok bu yadan. Qayra borsang bor, Asallarim, cho'milishga ketibdi. Qara, poyla. Brat, bitta ko'ri, qani. Mehmon. Nimasi qiziq, ko'ylakda cho'milmoqdi-yu. Eng qizig'i shu. Shu. Bundan qizig'ini ko'rmaganmiz. Men ham shuni durbiningiz. Qofa. Nima? Sen men durbiningda poylayapsan. Nima bo'pti? Agar yana bir marta ana shu durbiningda poylasang, ko'rsatib qo'yaman. Shuni ko'rsatib qo'y, durbinda qarab o'tirmayman. Qiz bolaga hazil aytayotganingda, kissakka urab ayt. Qog'ozga, aka. Qishloqda qog'oz topilmaydi, aka. Sizlar boyitdan beri qiz bolaga hazil qilsa, undan ko'ra yordam beringlar. Edbera. Edbera. Qiz yo'lchi. Balki bunga sovchi yuborsan-a? Taqdir.
Taqdirin shu yerda tugagandir. O'lib ketarsan, qo'lingdan bir ish kelmaydigan bola ekansan o'zi, Davdir Sodir. Ha, qo'yinglar aka, meni qo'limdan keladigan ish sizlarning qo'lingizdan kelmaydi. Keladi. Qarab turing. Ana. Давай, давай, гофа. Yaxki. Bola, bizlar qishloq bolalari o'yin qilganda bu dunyodan udalib, narti dunyoga sahrant qilaman. Gap yo'q, bola. Sizlar vaqtda talantli bola ekansizlar. Salom zo'r ekansan. Kelinglar, sizlar bilan hammamiz bilashamiz deb shaharga borib, bitta kvartirani olib, o'sha yerda xaus ochib, yashab, ijod qilib. Jinoyat qilyapsan sen hozir. Jilimi. Xaus kluchkani. Ipi, jona. Bunga durbin shartmas? Bu ham bo'ladimi xavsda? Bo'lmasa bo'lmaydi. Bolalar, sizlar ijod bo'lsinlar, bu yerga men javob. Davay, davay! Kosmos jamoasi vakillariga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Konsertimiz esa davom etadi azizlar. Yoz fasli kirib kelishi bilan shahar aholisining aksariyat qismi o'z vaqtlarini bahavo joylarda, tog' yon bag'irlarda o'tkazishni ma'qul ko'rishadi. Har qalay 50 graduslik issiqda sizning joningizga aynan tog' oldi zonalari juda aro kirishi hech kimga sir emas. Ammo bugungi kunga kelib aynan yoz mavsumida dala hovlilar, aniqrog'i dachalarning kundalik ijara narxi 3-4 barobar ko'tarilib ketishini hech kim inkor eta olmasa kerak. Lekin shunday bo'lsa-da ulfatlar o'zaro dam olish uchun albatta vaqt va pul topishadi. Muammo faqat bitta. Turmush o'rtog'ingizdan ruxsat so'rashingiz ham kerak. Dajjallar bor, dajjallar. Aniq dacha tayyor. Xotinlar qanaqa qilib ruxsat oldinglar? Voy, hayajonlanganda nimalar deganimni esdan chiqib ketdi boru. Xotirani tiklaydigan zo'r kitob bor ekan. Men 3 marta o'qib ko'rdim. Yo'q, qanaqa kitob? Qanaqa ekan? Oti nima edi? Ha? Eslasam aytaman. Aytaman. Ma'rifat aka chaqiringlar. Narif mi? Ha. Chaqirmaylik shu bolani, baraka top ko'r. Pastenni lof urib, ani fantastik gaplarni gapirib bosh qotiradi. Endi dacha pulini o'sha to'layotdi-da. Yo'q, chaqiringlar. Narif? Ha, ketdikmi? Ha. Tayyor turganini qaradi. Qara gazilaga qara. Ovqatini ber, kinkonni sutini ber. Ajdarxo purkansa tuxum pishirib ol. Voy, oshirib yuborasan. Qanday sizlar? Yaxshimisizlar? Ketdikmi? Ha, albatta shoshsiz. Shumayapsizlar? Yo'q. Men bormayman dachaga. Bo'ldi. Bo'ldi. Men qara. Bo'l, bo'l. Bo'ldi ketamiz. Xotinlar ruxsat olmaysanmi? Yo, xotini mazasi yo'q. Ana u Sirdaryoda kapchoni sotadi-ku. Ha, cho'kib ketdim Sirdaryoda. Mayli, aytsa. Shundan keyin ana fura kelayotgan paytda, tezlikda fura kelayotgan payt. Ketgandi-a? A, bilsang, ayt. Prosta taxmin qildim-da. Fura ketayotgan paytda ana avariya bo'lganda fura. Keyin baliq avariya degan paytda xotirim, "Ey, baliq gapiryaptim" deb mazasi yo'q hozir. Aldama, keyin o'shirib o'tishadi. Ishonmayapsizlar? Yo'q, men bormayman unda. Alisher chaqiringlar, Alisher. Alisher aka! Ha, Alisher. Alisher. To'xtang. Qayerga ketyapsiz? Axir va'da bergansiz-ku. Meni tushundi xon. Padariga lana cherel ekan-ku, ye. Baqir chaqir qilmalaringiz, turib ketadi. Ketaklar dastiga buramiz. To'xtay, qat ketvas. Bir narsa qilaylik endi. Ha. Xotin. Ha. Yaqin bir og'aynimiz anaqa og'ir kasal bo'lib qoptdi-da. Ana tog'dagi klinikaga yotqizishibdi. Tog'da klinika bormi ekan? Ha, ikki etajli, hayta ichib qurilgan, hamma sharoiti bor.
Ha, glavrachlar yaxshimikan? Zo'r glavrachlar. Xolasa oila bilan xolasi shunda qo'yurar ekan. Faqat baqir chaqir bo'lmasa bo'ldi. Qanaqa baqir chaqir bo'ladi? Ukol bukol olganda baqir varsa-da. Ha, davolash usullari qanaqa ekan? Asal bilan davolar ekan. Kim bunda oynali xonaga olib kirib, par bilan davolar ekan. O'g'i. Massaj qilib davolar ekan. Rostdan shunaqa davolarmikan bizlarni ham? Kim qilar ekan bu ishlarni? Hamshiralar. Hamshiralar? Hamshiralar yaxshimikan? Hamshiralar dahshat ekan. Bemorimmi yolg'iz qo'ymasa ekan. Kerak bo'lsa bemor bilan da o'tira bo'lar ekan. Sizga yaxshi hamshira tusharmikan? Endi hamshirani o'zim tanlayman-ku. Ha? Yo'q, mana tushib qolsa-chi? Yo'q, birinchi men tanlayman, kim bula tanlaydi? Ha. Ha, unda mayli, boring. Rahmat, xotin. Qancha gaplashdinglar? 6 millionga dachani. Galla qo'yding. Tuli bor. Dacha? Kine, kine, qarang, asharika adashotdilar, de? Biz dachaga borsu, bilasizmi, kitob o'qiymiz. Ha, badminton o'ynaymiz. Ha, pi ichamiz. Ha, shunaqa detski kayf qilamiz. Ha. Undan tashqarichi, undan tashqari qachta sizga hammamiz pul tashlashib, chip, lola olib kelamiz. Lolani ketayotganda olamiz dedilaringmi? Ochmadim. Yo, yo, xotin hammasi normal, sen xavotir olma. Qaleringga qo'yaman lekin. Bizni olib kelamiz. Tur, ketdik. Shahar tashqarisidagi dacha, birinchi kun. Qale dacha zo'rmi? Yormanmi? Zo'r ekan lekin. Zo'r ekan. Chotki. Qancha gaplashdinglar? 2200 ga. Bu nimacha qimmat? Dachani 2000 ga gaplashdik. Assalomu alaykum. 100 200 bozorligi. He, men bo'ynim. Ha, bo'yin deganlarsiz-da, men mashina haydab keldim-ku. Sizlar uxladinglar. O'sha payt yomon bo'ldi. Shuni tezlikda kelyotuvdim. Shunaqangi prototip bitta mashin kelyotuvdi. Asfalt keyin shag'al-ku. O'sha payt olgan paytim mashina aylandi-da. Ag'darilib ketib, qaytib yo'lga tushib, to'g'ri haydab ketdim. Ey, oshirib yuborasan-da, boru. Ishonmayapsizlar? Yo'q, men ketdim. Bo'pti, kek, kek, kek. Yig'lama. Men qaytdim. Stol tennis o'ynamaymiz, ha? Bo'ldi, o'ynaymiz. O'ynaymiz, o'ynaymiz. Stoldan tushib turing, o'ynaymiz. Ha. Qani? Ancha bo'ladi, o'ynamaganimga. Mayli. Menga qara. Boshqa ish qilinglar, iltimos. Nima qilamiz? Menga qaralaring, mafiya o'ynaymiz, bo'ladimi? Bo'ladi. Yaxshi. Zo'r, zo'r, bo'ladi. Men bilaman o'ynashni, men boshlovchi bo'laman. O'tirib olaring hammang. Hammang o'tirib olaring. Mana hammaga karta. Hamma kartasini ko'rib olsin. Hamma kartasini ko'rib olsin. Hammaga tun. Hech kim ko'zini ochmasin. Mafiya ko'zini ochsin. Abza mafiya o'ynayapmiz-ku? Mana o'ynamoqchi edim mafiya. Karaoke aytaylik. Davay karaoke, yoqing. Enrique Iglesias bilan duet aytganman. Ishonmayapsan? Qanisha ishonmayman deb. Men ketdim bo'lmasa. Abob, qayt. Ayt, ayt. Enrique Iglesias shohruh xato. Fadorim yo'q shu bugun afsonani baqtaq voqtaq. Hech kimga berilmagan bu vadalarim nima qilmadim. Yurtmadim har gal bitim ishonimni maqmoq san gapim mana bunda. Keling endi meni kechiring, birga yashaylik. Baxtli yashasak bo'ladi, kun nima qilsa bo'ladi. Buni ham sharoiti og'irda endi nima deysan? Valrav, zabon ishi. Qanamsalle. Erkak kishi aytadigan shuretlaring. Mana do erkak aytadigan. Qo'y. Muhabbat desam ko'ngil ardog'im. Uyda yolg'iz qolsam titrar barmog'im. Seni sog'inaman endi ardog'im. Seni yaxshi ko'rib qoldim muhabbat. Hayda. Bilmayman, bilmayman. Qancha bo'lsa ham senga to'ymayman, to'ymayman. Savollariga ham javob aytmayman, aytmayman. Bo'ldi, bo'ldi. Yig'lavordi muhabbat. Bo'ldi. Akalar, bitta majburiyatni ashur etmoqchiman mana. Dimas. Kayfiyatli ashur bo'lsa. Zo'r qo'shiq. Kulib, kulib aytiling. Hey do'stim. Ish boshqatdan. Svetoshdi. Ey. Qarov,
Ha? Şöttemsen. İşmeyapsın mı? Momun şöttemsen. Şöttemen. Sarlar şötte uyanma. Şöttemen. Alişer. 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 Sen yok hareket etti mi? İra, İra. Tizdeyiz. İra, Alişer. Katasan. Kıdır top kanı. Alesi vekilli. Baraka top kur. Alişer, katıydıyız. Şit taşı var. Toş ayı. Akalap yok da kızla yok da bizler. Melisa geli yaptı. Melisa? Şu mepslam? Yok. Kettim ben. Şu bilen hammasi tugamadi. Dacha ikkinchi kun tong. Vay. Vay başım müfleşke. Vay başım. Vay başım. Hala dinliğe sahip koyulayım başım. Merhaba. Nemege başınge salafen kim aldın? Titilip gidi yaptı başım. Bak hele. İlk bas kılamam aş. Törtte parmağım kesme şeyle. Stakar şlami kolli. Ben gittim basınca bir de kelle taşap çıkmasam özümge kelle olayım ben. Toka çıksın maza bula duduyla. Mazam bu mu yaptık o? Şaşmayla tok, kanı tok, yoku tok. Garizan talkara. Ya? Kama. İçi o gen. Yol uzak. Yolda geyge kim cevap verdi? Ben cevap veremem geyge. Ben cevap veremem. Orta litin ensperliğini boşetin sizge cevap. Yani... Başı kalkıp olmanı mı? Abba. Ratsap kanı manı? Geçer etsen avalım karolkide aşılı eti atı ödeyiz. Bak koyunu da dıp. Bütün zıvot işte. Hazı var siz bütün zıvotsızı. Bak koyunu da. Hay başım. Hay. Basenli suunu hem çıkarı uğradı mı? Mezge, aldın sen çıkar vardı, ikinci ulu suni çıkar vardı. Hey, pistoletim kanı mı? Kemerim bunda kılayım. Orka götüp getirdi. Uzman bette önü vardır, tıralı tırt dedim. Yaşı oturup olmadıyız, babasam atılıp getirdi. Kuldurma boş atılıp getirdi. Marif. Kızla git, aç çıkana kılıp çoy damlatsın. Gece kızla aç kılıp gitti. Nege? Ana o itala tepege, inata tepala telan geldi da. İta... İnaplan itan. Ana şuna geldi de, devuç giydi su da dedi. King op gitti. Şom emslam? Şom emslam. Gittim ben. Bari double A'yı. Lokal. Bir mette şom ilan kanı. Şom emslam. Keçem hasta bana kim kıldı? Ben kıldım. Ne mege rakine de kılasın? Ben kazanda kıldım eki. Rakine de gini ben kıldım. Hey! Kent amız mı? Ha. Kettim. Hemen arsın olduk mu? Oldu. Olduk. Olduk mu? Olduk. Olduk. Bitti olduk. Bitti olduk. Bitti olduk. Bekar kovanmaz zeki şuna. Dachaga safar barchangizga manzur keldi degan umiddamiz va ayniqsa karaoke daqiqalari tomoshabinlarimizda xotiralarni uyg'otib yuborgan bo'lsa ajab emas. Oramizda bo'sh vaqtida karaokega borib turadigan tomoshabinlarimiz bormi? Hozir sizga bevosita mana shu zalning o'zida turib karaoke'da kuylash imkoniyatini taqdim etmoqchimiz. Zero hozir ushbu sahnaga qadam qo'yadigan ijodkorning har bir qo'shig'ida bir emas, bir necha avlod ulg'aygan desak mubolag'a bo'lmaydi. Jamoamiz a'zolari bilan bu xonandaning ijodiy yo'liga katta havas bilan qaraymiz va har bir xonanda, aktyor kim bo'lishidan qat'iy nazar san'atkorga mana shunday shonli yo'l nasib etishiga chin qalbdan tilakdoshmiz. Million sizga eksklyuzivni taqdim etishda davom etadi. E'tiboringiz markazida bugungi oqshomning maxsus mehmoni O'zbekiston, Qoraqalpog'iston Respublikasi, Qozog'iston, Qirg'iziston va Tojikiston xalq artisti Farrux Zokirov. Va O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Yalla ansambli.
Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum, qadamlaringizga hasanot. Xush kelibsizlar, xush kelibsizlar. Konsertimizni ko'rib turganimizdan behad baxtiyormiz va bizga ham sizning yo'lingiz nasib etishiga chin qalbdan tilakdoshmiz. Endi avvalgi konsert dasturlarimizda endi mana Ozodbek Nazarbekov kelgandilar, Setora guruhi kelganda, Jahongir Otajonov kelganda, hamma zo'rlar birin-ketin kelishyapti. Bu safar kimni taklif qilamiz deb jamoamiz yigitlari savol berishganda, men ularga aytgandim, san'atkorlarni dodasi keladi deb. Rahmat. Avvalambor mana taklif uchun rahmat. Biz uchun bu birinchi marotaba bo'lyapti. Mana shunaqangi konsept dasturlarda qatnashish. Endi Davron, men so'ramoqchi edim anchadan beri. Million komandani nomi bu qaysi ma'noda? Millionermisizlar yoki milliardermisizlar degan ma'noda. Million jamoasini bir shiori bor. Millionlab muxlislarga millionlab hazillar, millionlab qarsaklarda biz millionerga aylanamiz. Ofarin, ofarin. Ben sahne orkasında karayıp durganımda bir yaxşı manada bir havasım geldi ki sizlerin konsertlerinizden ötüşü. Ben öyle yapayım ki Uzbekistan'ımızı, Toshkent'imizi şuna hangi tomoshabinlar bor ekan, muxlislar bor ekan, kayfiyatni qarang, umumiy kayfiyat şuna hangi yukarı derecede zor. Endi askiya muxlislari mana shu kishilarning konsertlariga qatnashsa kerak. Bu bejiz emas, bunga asos bor. Shuning uchun sizlarga omad hamisha yor bo'lsin. Biz mana bugungi konsertda dasturda qatnashganimizda behad xursandman. Endi bu sir boshqacharoq. Hali nima deydi? Askiyaga karaoke yarashsa kerak. Shuning uchun endi maqsad shuki, Davron, bizni qo'shiqlarimizni endi ko'p eshitgansizlar, yaxshi bilasizlar. Şu kuşuklarını birgeliğine aitiş. Bular mı ki? Faruk Karimovich, bugün Uzbekistan'daki en yakşı muhlisler işin için mükemmel ki hazır musiqi başlanışı bilen onların barçaları sizge cör bolişada. Etibarınız merkezde Uzbekistan halk artisti Faruk Zokirov ve gelin ansambli. Oh,
кана, кричу давай, чтобы песня стала песней, с нами вместе напевай. Чай, кана, кана, чай, чай. Что за жизнь без чайханы? На востоке, что за небо без луны? На востоке, что за жизнь без чайханы? Что за жизнь без чайханы? Защити нас от солнца. Ты пустыня, спаситель, эту Учкуду. Учкуду, три колодца. Защити, защити нас от солнца. Ты пустыня, спаситель, эту Учкуду. Жемчужиной Востока, ты меткий был для мудрецов, и слава тебе далека, стрелой неслась быстрей концов. Шахрисаб, Шахрисаб, наполнен радостью и светом. Шахрисаб, Шахрисаб, тебе пою я песню эту. Шахрисаб, Шахрисаб, наполнен радостью и светом. Шахрисаб, Шахрисаб, тебе пою я песню эту. Хоп, давамы бар. Давамы бар. Енді сілер, яхшы білесілер бұл қошуыны қадими өзби милли халқ қошуларда. Қанақа? Топа торы, джиннуни.
nur saçıp kuşlar hem yerken uçup. Hey Osman'da kızını açıp güller seyregeyler bulbuller. Nur Osman'da oylası dinç bolsa korgası dinç bolsa ha insani cennet misal yurtımız kadriye yeterlik bir bu zamanda. Davraya gelin aziz dostlar, davranı keng olinglar. Bugün bayram, bugün bayram, yurtımızda ulu bayram. Bugün bayram, bugün bayram, yurtımızda ulu bayram. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abbos Aliyev. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Javlon To'xtayev. Va Farruh Zokirov. Yalla ansambli. Rahmat yigitlar, rahmat. Iltimos, iltimos. Rahmat. Farruh Karimovich, nazarimda tomoshabinlarimiz bu qo'shiqlarga hali to'yishmadi. To'yishmadi? Yana mı? Xo'p, hozir bir fikrga qoldi. Bitta iltimos. Shunaqangi chiroyli manzara bo'ladi hozir, hozir, hozir. Ishlayotgani. Iltimos, hamma endi telefon hammada bor-ku. Shunaqangi chiroyli manzara. Ha, qo'shilishdi. Balkon sizlarga alohida. Ha? Voy. Boshvoyi deb majnun tong bir kun. Chiqqanimiz buloq bo'yiga. Chiqqanimiz buloq bo'yiga. O'zing ko'rib buloqda turkun. Ketolmayin qopdi uyga. Ketolmayin qopdi uyga. Majnun tong, majnun tong. Qatora, qatora. Majnun tong. Yapıyor, aferin. Bu ne kadar hiç katı yok. Hiç dünyada yok. Gollywood prosto atlıkayın. Farruh Karimovich, biz niyet kıldık. İlohim, 30-40 yıldan keyin ham biz cemaamız azaları bilen, farzandlarımız bilen, nasip etse nebirelerimiz bilen, biz ne konsertimizde Farruh Zokirov ve Yalla Ensemble iştirak etkendi maktanıp yüreylik ve o şey davarda ham siz bizni sanatingiz bilen, koşkularingiz bilen kursant kılıçta devam etiyotken bulin. Rahmat, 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 salamat bulinler. Bizi baktığımızda daima sağ bulinler, aman bulinler. Çünkü sizlerde alkışlarıyız. Bizi hayatımız. Bana Çin kalbimden bu tepeyti yapan ki, bana şuna kanki orkuslar kop olsa bizi icadi hayatımız ham kop buladı. O'zbekiston xalq artisti Farruh Zokirov ve O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan Yalla Ansambli. Ko'proq ko'rishib turinglik, rahmat, rahmat. Davron, rahmat. Mar Ronaldo bilan birga bir tushaman. Bir kun dirskilar bilan bir kun deyskilar bilan tushaman. Biz o'yinlar bilan tushamiz. Tushunmadim. Xotin aka bilan tushamiz. Biz kursdoshlar bilan tushamiz. Zajim. Agar bemor tirik qoladigan bo'lsa birga tushamiz. 20-dan 30-oktyabrgacha million.
Siz kim bilan tushasiz? İltimos, bizlarni bu safar kamroq gapiringlar yoki pulini to'lab keyin gapiringlar. Bosh homiy sizning yangi uyingiz, Masterland. Minnatdorchilik bildiramiz. Haqiqatda Farrux Karimovichning ijodiy yo'llarga havas bilan qaramasdan o'zga iloj yo'q. Yarim asrdan ko'proq vaqt mobaynida 52 yil davomida bir tekstda, bir maromda ijod qilish va shu o'rinda turli mashmashalarga, noqulay vaziyatlarga tushib kelmaslik bu hozirgi san'atkorlarimiz uchun juda ham og'ir bir mashaqqatli bir yumushga aylangan desam mubolag'a bo'lmaydi. To'g'ri, endi Farrux Karimovichni ijodlarida asosiy davrida Telegram, Instagram bo'lmagan-u, lekin shunga qaramasdan bir maromda o'z mavqelarini, obro'larini saqlab kelayotdilar va biz ularga mana shu yo'l davomiy bo'lishini chin qalbdan tilab qolamiz va eng a'lo kayfiyat bilan bugungi konsertimiz reklamalarda sizga va'da qilingan sahna ko'rinishini tortiq etishga kirishamiz. Million jamoasi ruhiy kasalliklar shifoxonasi diqqat qilamiz. Marhamat. Hey, nimasi bu? Qanaqa qo'shiq, qanaqa raqs bu, Yuqoridan buyruq keldi. Hozir hamma Andijon polkasiga raqsga tushsin. Qani bo'linglar, boshlanglar. Stop! Ha? Nimaga biz Andijon polkaga o'ynashimiz kerak? Hozir hamma shifokorlar, o'qituvchilar, militsiya xodimlari, hamma dash pajarniklar ham shoshilib o'ynashyapti. Nima endi sog'lik qilgan ishni biz qilishimiz kerakmi? Tembo'li sog'lik ham qilmasa kerak bu ishni. Voti menda qilishyapti-da. Yep, bugun Marsjonning tug'ilgan kunlari. Qani birgalikda tabriklaymiz. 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 Rahmat. Marsjon. Ushbu kaktus sizni tug'ilgan kuningizga sovg'a. Rahmat. Agar biz jinnixonamiz, bizni kollektivimiz sizga yoqatgan bo'lsa, shu kaktusni o'stiring. Yoqmasachi, o'tiring. Kaktus tashlang, bemalol o'tiring deyman. Shakabu. Biz ham barcha anu kengash a'zolarimiz bilan birgalikda sizni tabriklab, sizni mana shu darajaga yetdingiz deb 3-chi pozitsiya shortuni sovg'a qilamiz mana. Tegdan shamol o'tib tursin. Yaxshi kunlarga kiyin. Kelajakda yana markalardan. Merslarda yurish nasib qilsin. Ha. Ana. Hopiz? Ha? Siz ham tabriklang. Nimani aytib bersam ekan? Ha, bitta trenddan, trend. Televizorda ketgan bitta ashyoni aytib beraman. Ayting. Umringdan baraka top bolam. Shuncha yoshga kirib buni qo'shiqni eshitmadim. Bu qo'shig'ini aytilishi o'rishcha ekan. Eshitilishi o'zbekcha ekan. Tak, bolla. Komissiya. Xo'jayin, assalomu alaykum. Mana hozir saylovimiz tugadi. Bir kishi saylovda qatnashmadi, 3 kishi betaraf, 2 kishi quda taraf. Bizaga komissiya keldi. Ha. Komissiya keldi, o'shaning uchun tez bir qatorga turib olinglar. Aha. Bo'pti, hamma xohlagancha turvasin. Shakabu. Hozir bular bilan sizni tanishtiraman. Demak, bu Moman. Oldin ko'zgu zavodida, ya'ni oyna chiqaradigan zavodda bitta o'zi ishlagan. O'shaning uchun oyna bilan gaplashib, shunaqa o'qib qo'yaman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Vau, qalas. Men ham ko'rsam bo'ladimi? Sen ko'rishmaysan, doma. Sen ko'rishmaysan. Ahamiyat bermaymiz, ha? Bu chempion. Bizda qurilish bo'yicha chempion. Любой obyektni bayramgacha topshira olardi. Shunday. Oxirgi qurgan obyekting nima bo'ldi? Ha, qo'rquv mosti. Nega aynan qo'rquv mosti? Tepasidan o'tsangiz ham qo'rqasiz. Pastdan o'tsangiz ham qo'rqasiz. Yonidan o'tsangiz ham qo'rqasiz. Chunki uni 20 kunga bitqizganman. Zo'r ekan. Kabulov keting. Kabulov keting.
Bu gapni boshqa qaytarmagin, xo'pmi? Hozir mikrofoningni almashtirib qo'yishadi, u mikrofonmi boshqa narsami bilmay yurasan. Meni o'zi million jamoasi qop kiydirib Damaskga qayergadir olib ketyapti mana. Bu menimcha o'zi jin emas. Bu jinoyatchi-da. U yerda tanishlari ko'p shekilli. To'g'ri toshturmadan bizga jo'natishdi. Kechirasiz. Nechinchi modda bilan tushgansiz? 221. 222 edi menimcha. 222 ni o'sha kun to'yi bor edi. Bu sobiq deputat. Nima? Meni aytyapti. Sobiq deputat. Oldin quyi palata edim. Endi o'zimni palatam bor. Bizani shifoxonamizda faqat iste'dodli jinnilar. Bu ashul etarda. Bu Hofiz. Voy. Hofiz. San'atkormisiz? San'atkormi? Doktor, yaxshi mısınız? Erim yaxshi mı? Yaxshi, ancha yaxshi. Yaxshi bo'lib qoldilarmi? Ha, ancha yaxshi bo'lib qoldim. Endi ruxsat berasizlarmi erimga? Yaqin kunlarda ruxsat beramiz erimga. Rostami? Ha. Xizmatingizga rozi bo'linglar. Rahmat. Yaxshi ishlaysizlar. Yaxshi yuringlar. Rahmat. Bular kim bo'ladilar? Bu ham o'shalardan 37 ga kirib turmushga chiqmagandi. Şeyin keyin sal annaqroq bo'lib qo'yar. Shuncha erkak bor ekan, abituriyent top bermaganmisizlar? Er top berdik, bir haftadan keyin qon qildi. Er nimaga kerak? Er nimaga kerak? Voy toba. Bo'shami? Ha. Beqa chiqqin. Bilasizmi, bularning hammasi boya aytdim-ku siratli. Bular sizga kliplar tayyorlab qo'yishgan, teatrlar tayyorlab qo'yishgan, raqslar tayyorlab qo'yishgan, ha bolalar? Ha, ha. Ketdik biz zaldan tomosha qilamiz. Yuring, yuring tez. Bo'ldi, bo'ldi, xo'p. Teatr! Otello sahnasi ijro etadi. Mumin bir Otello. Nima di? Desdemona! Benzemona! Endi nima di? Men qoramanmi? Men boramanmi? Yoki mendan pora olmaysanmi? Senga bergan ro'molcham qani? Senga bergan to'pponcham qani? Men seni bo'g'aman. Men hozir tug'aman. Vashi ijro etmaydi, mumin bratello. Qushuq ijro etadi, Alisher Botirov. Nima edi? Na bo'ldi. Na bo'ldi. Na bo'ldi hokimiyat. Na bo'ldi hokimiyat yo'lga aslo qaramaysiz. Gulday ochilib yama bo'ldi g'or qaramaysiz. Voydoq qaramaysiz. Yo o'zga kishilar kelib taxlab ketsinmi? Rahmat. Qo'shiq ijro etadi. O'zim, men ham odamku. Qarama yuramaz otim darama yuzingdan urg'illay jonim quralar. Voy sanda qasi bitta bo'lsa nima qilay? Qaramay men nima qilay? Zo'rini tafali. Yuzda jinnini yaqvali. Seni ham davolashadi. Guldirozlaringiz klip olyapmiz. Tosh mosh mosha qiling. Yasha. Taxtu davlat boshimdagi toj kuy alangaya. Stop! Baxti davlat boshimdagi toj ona haqida. Bir-biringni yotibsan. Qani ona? Onadan so'kdi-da o'zi o'sha. Ur, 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 ur. Yasha. Sippa sledushi. Orasın topken menge taş otken gel canını otken dert çeksem oltrap yanımda yotken. Ne makle hepsiler? Ha? Bu ona kadar telefon bozor.
Bu koşuğunu kim etken? Erşan'ı ve? Malika. Bozarı. Kengisi, merhamat. Armaydı kuzundan yoş, meyve verdi sabrı bardoş. Armaydı kuzundan yoş, meyve verdi sabrı bardoş. Borar yolumu yorutti, bağrımda gitmitti kuyoş. Çakaloklar, kovurçoklar, kozuçoklar, ovunçoklar. Erim bitti yüreğimle, kemir yokken ahu ahlar. Çakaloklar, kovurçoklar, kozuçoklar, ovunçoklar. Erim bitti yüreğimle. Hey! O ne çıras buldu? Çakalı vakıda koşuk. Çakal o kanı. Ama ne hareket kılıyordu manu? O şapkalar? Kerin yaka. Hint. Ganga daryolik kızları. Marah marah. Cinne, ben geteydi. Dostum, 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 Raj, ne oldu senge? Raj, senge bir iltimasım var. Ayt. Muhlislege ketiğini kıma. Raj. Au. Benimce, Simran, ikkalamız öyle gendik oppoq emas. Bu nima deganing dostum? Katta ko'rgansa oppoq Hindistonlikni. Oradan iki saat öttü. Dannu. Şimdi tosattan taşlanıp kaldı. Benim özümü başkaramayı kaldım. Simran onu kızdıp oylamadım. Lekin. Oktegen senge yarını mı buldu? Yok. Aldın hem Mehmet'im ki tegeniydi. İşte pagon, Ermen işlerse bom yaptı. Kanak işlerse bom yedi. Ben... Lekin Raj bilesem mi? Barbaro. Hoş, hürmetli beymorlu. Ben sizlerini yeni rak soktuğuyla bölümün. Derske tayar mısınız? Ne tayarlayıp koyduğuyla? Kursa tiletiz. Hey! Ne mahval bu? Raks masu bu? Mene raks. Kursa tiletiz. Slow motion, yeah. I feel like an astronaut in the ocean. I ocean. Aydayın aşığımdı bas bas Kaldır aç kaldır aç Eşiğini aç aç Ben yanını kuraydır Yollarından aç aç Biz nima sababdan aynan ruhiy kasalliklar shifoxonasi mavzusiga qo'l urdik yaqinda. Aniqrog'i 6 oy avval ruhiy kasalliklar shifoxonasida biz aytishga o'rganib qolganimiz jinnixonada bo'ldim. Va taxminan 10 nafar mana shu xasta odamlar bilan gaplashishga to'g'ri keldi. Ba'zi birlari bilan 5 minut, ba'zi birlari bilan 20 daqiqa, kimdir bilan 40 minut, 1 soatgacha suhbat qurdik. Va azizlar, bir narsaga hayron qoldim. Mana shularni taxminan 10 nafari bilan gaplashgan bo'lsam, birontasi 5600 so'm bir kunga yetadi demadi.
Birontasi fohishaxonalar bizga foyda olib keladi demadi. Va birontasidan ham biz ko'p go'sht yeyapmiz degan gapni eshitganimiz yo'q. Shunda haqli savol tug'ildi. Kim sog'u, kim jinni? Bir narsani bilishingizni istagan bo'lardik. Biz xohlaydigan yagona narsa, siz doimo sog' bo'ling. Siz sog' bo'lishingiz uchun, yaxshi kayfiyatda bo'lishingiz uchun aqldan ozishga tayyor jamoa. Hurmat bilan million jamoasi. Million jamoasi 9 yildan beri Rossiya, Qozoq KVNidan o'g'irlamasdan o'zining ijodini ko'rsatishga harakat qiladi. Albatta tayyor narsani shunchaki tarjima qilib sizga qo'yib berish va shunchaki qarsaklarni qabul qilib olishdan oson yo'q, lekin biz doim o'zimiznikini sizga berishga harakat qilamiz. Bu yo'lda qanaqadir xato, kamchiliklarimiz bo'lsa, bizni ma'zur tutasiz degan umiddamiz. Hammalarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Kattakon rahmat! Balkon! Allah'ın nazarından, kendi yurtta nazarından kandır nazar. Canıyla sağ olsun, milyon sağ olsun. Let's go.
Kunduzgi seansı oxirgisi tugadi. Keyingi kunduzgi seansda ko'rishguncha. Rahmat sizlarga kattakon. Yaxshi o'tirdinglarmi, shular? Yaxshi bo'lmadimi? Bar qo'ymaysizlar.